Qo'ylar soni ko'p. Hammasini narxini bitta-bitta tanishtirib o'tib ketaman. Tez-tez video bo'ladi. Dangallangan ishni qilamiz, aka. Gap yo'q. Obunachilar, Namangan shaharda kelishda chap qo'lda. Shahardan kelishda esa o'ng qo'lda, akalar. Lakasi ham yo'lni bo'yida. Hech qayerga qiynalmaysiz, osonlikcha topib keladigan joy. Partiyamizga soni nechta, Abdumalik? Soni, aka, bularda 14 ta soni. Soni 14 dona, hammasi qo'chqor. Bir dona sovug'i bor. Bir dona urg'ochisi bor, qolgan 10 ta 13 tasi Qo'chqor. qo'chqor, akalar. Holati ideal, narxi zo'r. Yosh oyligi? Yosh oyligi, aka, 6 oylik atrofida. Yoshi 6 oylik atrofida. Qo'ylari 70 плюс-минус atrofida. 70 плюс-минус atrofida. Narxini necha pul Narxi, beramiz? aka, bularni bir joyga bo'lsa 2,5 million so'mdan xayri bor yana. Xayri bor, доставка sini? Доставка si tekin yetkazib olib beramiz. Доставка sini yetkazib beramiz, akalar. Videodan uzoqlashmaymiz. Keyingi partiyamizga yana ham zo'rlari. Obunachilar, soni 8 ta. Hop. 4 8 11 ta soni, akalar. Yosh oyligicha, Abdumalik? Yosh oyligi, aka, bular 7 oylik atrofida, 7 oylik плюс. 7 oylik плюс, kattasidan yirigidan olaman degan aka ukalarimiz uchun, akalar, ikkinchi partiyamiz narxi tepasida emblemasi bor, yemoqchi emas, sog'lik salomatlik garantiyasi 100% bor, akalar. Narxini 2 million 800 ming so'mdan, доставка sini бесплатно qilib yetkazib beramiz, akalar. Bo'lmasa narxi o'ta yengil, o'ta qulay, o'ta arzon olaman degan aka ukalar uchun 2 million 100 ming so'mdan, akalar. 6 dona qo'chqor, 2 dona urg'ochisi bor, yosh oylikka keladigan bo'lsak, 4 oylik плюс-минус. Ekranda telefon raqamiga aloqaga chiqing. Siz uchun mana shunaqa eng arzon, eng qulay qidirib yurib topib beraman, akalar. Akalar, ikkovi to'qli, egizagi varianti, yemga tayyor. Yemni bosib beraverasizlar, akalar. Bular ozib ketmaydi. Faqat oldinga период o'zgaradigan joyidan. Narxini, akalar, 2 million 400 ming so'mdan, akalar, общий soni, akalar, 7 dona, akalar. Holat ideal, oyoq qo'li uzun uzunni olaman degan eng yaqin oshnangizga, eng yaqin birodaringizga ishlab qo'ying. Bir so'z bilan aytganda, qo'ylar soni asli ko'p. Bu tashqaridagi sotuv bo'limi, akalar. Telefon qilaverasizlar, ekrandagi raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. Savdogarlar ham, xaridorlar ham yetarlicha.